Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Kulguch ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni. Barchangizga bayramona kayfiyat tilagan holda ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni xalqimizning sevgili san'atkori, so'z ustasi, qiziqchi, kinoaktyor, sportchi, yurist, bizni yaxshi ko'rgan akaxonimiz Valijon Shamshiyev bo'ladilar. Valijon Shamshiyev kegullarcha keling, sahnada ijro etgan ajoyib rollardan namunalarini tomosha qilsak. Marhamat. Kezib olamni hajonim. Kezib olamni topmadım sendik Leyla'nı, Leyla'nı, vay Leyla'nı, Leyla'nı ey, ey. Lalxon hayda qo'yingni boqaman, gullading deb pista bodom chaqaman. Gülabinde pista bodom çakmasam, eşiginde çeşme bulup akamam. Çöpan yok mu senden bulak kuylarımge, pista bodom nasip kılsın tuylarınge. Dilbe aşık halal verme uylarımge, söz tapalmay hınavdırman küylarımge. Abuti Majnun o'g'li, balandorga osilma, osilsinga qilmay. Vodiyli ikkitasi bir-birini sevib qopdi. Juda ser mulozamat xonadonni farzandlari ekan. Ikkalasi uchrashuvga chiqqan, bog'da turishibdi. Yigit qizga qarab, qani o'zingizdan bo'lsin. Sa qizam, yo'q, o'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan. Yo'q, o'zingizdan bo'lsin. Bir soatlikka turishibdi. Oxiri o'tirishibdi. Yigitning kallasi ishlab, borib musqaymoq olib kelibdi. Qo'llarida musqaymoq, yigit qizga qarab, o'zingizdan bo'lsa, o'zingizdan. Sa qizam, yo'q, o'zingizdan bo'lsa, o'zingizdan. O'zi musqaymoq erib ketibdi. Cho'pini yalashibdi. Baribir ko'ngil-ko'ngilga to'g'ri kelgan ekan to'ylari bo'pti. G'ish badabang to'y o'tibdi. To'ydan keyin chimildiqqa kiradigan joyida odat bo'yicha haligi kelinni oyog'ini bosish kerak ekan. Yigit juda mulozamatli ekan, o'zi oyog'ini qo'yib olib, kelinga qarab, qani o'zingizdan bo'lsa, endi o'zingizdan bo'lsa. Hurmatda o'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin. Desa kelin ham, yo'q, o'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin. Yangalarni jag'la chiqib ikkalasini ham olib ichkariga otib yuboribdi. Yangalar eshitib turganmish. Ichkaridan ovoz chiqayotganmish. O'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin. Yo'q, o'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin. O'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin. Xudodan bo'libmi bilmadim, Alloh farzand ato etibdi. 8 oy o'tibdi, 9 oy o'tibdi, 10 oy o'tibdi, tug'ilmasmishda. 11 oy o'tgandan keyin haliga UZD'ga olib borib tushirilsa, televizorda ko'rsatsa, Hasan Husan bir-biriga qarab, o'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan bo'lsin, o'zingizdan. Menga qara. Ukam, Valijon Shamshiyev bugun kelaman deganmi? Haliyam kutmadingizmi? Kutdim, yo'q-ku. Ye, kelmadilarmi? Haliyam yo'q. Ye, aka, hozir kelib qolalar. Boring, boring, tezroq bo'ling. Kutib turgandirlar menimcha. Boring tez. Ha, ha. Ha.
hani assalomu alaykum. Keling, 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 keling. Valijon aka, yaxshi keldingizmi? Hozir ko'rishdik-ku tashqarida. Qadim ko'rishaverasizlarmi? Hozir nafaslari qisilib qoldi. Menga yetib olish uchun ertalab yugurib turish kerak Adhamjon. Haqiqatan. Bir maqol bor, tongda turgan kishini Xudo o'nglar ishini, tongda turmagan kishini urib sindir tishini deydi. Agar shu maqolga amal qiladigan bo'lsa, ko'pchilik hamshi bo'lib qoladi. Haqiqatan. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Valijon aka, xalqimizning sevikli san'atkori Valijon Shamshiyev. Rahmat. Hamda kulgich ko'rsatuvni ijodkorlari. Omon bo'linglar. Valijon aka, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Yana bir marotaba. Ijozat bersanglar, men chin dildan bayram bilan tabriklab qo'ysam. Avvalo, sizlarni ham, qolaversa yurtdoshlarimizni ham bayramlar muborak bo'lsin. Hamisha bayramona kayfiyat hamroh bo'lsin sizlarga. Albatta, albatta. Mana bu galgi ko'rsatuvimiz soni haqiqatan ham bayramona kayfiyatda sizlarni azgina bo'lsa ham ko'nglingizni ko'tarish uchun qiziqarli hangomalar bilan tashrif buyurgan mehmonimizni mana yuzma-yuz ekran qarshisida tomosha qilib turibsizlar. Qolaversa, to'g'ridan to'g'ri mana muxlislari Valijon Shamshiyev. Hozir aytgandek ko'rib turibsiz. To'g'ridan To'g'ridan to'g'ri bo'lyapti hozir. Endi to'g'ridan to'g'ri bo'lgan sababi mana tomoshabinlar ham, ya'ni siz muxlislaringiz ham sizga qiziqarli savollar berishi mumkin. Shunaqa. Mana telefon raqamlari qancha savollar bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Qiziqtirgan savollar bo'lsa, faqat sal ma qiziqarli bo'lsin, bo'ptimi? Jiddiy bo'lmasin. Shu obrazingiz yoqatadi. Rahmat deganlar. Rahmat, rahmat. Sağ olsun. Merhamet, telefonlarını kutamız. Aha. Ve sorularına cevap verişke şeyimiz. İyi, ana. Kumura buldu. Alo. Alo. Hor beyle. Selamat buluyla. Selam. Kurgüç kurtattı mı? Ha. Ben sokağı tokurtmayan ben telefon kuvattıydım. Ha. Ki var. Ben sana gelip bir sorum var idi. Ana qavaljaniki, mana ko'p xizmatligi to'yligi xizmatga borasiz. Boraman, boraman. So'z berib olamiga paytaringizdan bo'lganmi? Oh. Nozi jodan. Yuraklar bir dardini aytdingiz-ku. Endi avvalo labiz yigit kishini bir bajarish kerak bo'lgan narsasi, lekin bo'lib turadi bunaqa voqealar. Mana misol uchun siz bir harakat qiling. To'yga ayting, shuni birinchi bo'lib siz uyingizda sinab ko'ramiz. Ya bo'lgan bunaqa voqealar bo'lgan endi. Ha, bo'lgan, uni javobi ham bo'lgan. Ko'p bo'lgan. Yo'q, sizdan so'ragan yo'q, mendan so'rashyapti menda. Bo'ldi. Kam bo'lgan. 1-2 marta sanoqli bo'lgan. Sanoqli bo'lgan. Shu bo'ldi, singlim. Qattiq bo'lmagan. Keyingi savolni bemalol berishingiz mumkin. Endi hozir yurakka tegan savol bo'ldi. Bo'ldi. Muxlislarimiz hozir qo'ng'iroq qilganlaricha endi yana bir-ikkita gaplar bilan azgina albatta kerakdek to'g'ridan to'g'ri mana efir to'g'ridan to'g'ri ya'ni shuni ham hisob qilmasin. Ana qo'ng'iroq bo'ldi. Endi gapiraman. Assalomu alaykum. Labay. Va alaykum assalom. Bu kulgich ko'rsatuvmi? Ha, shunaqa. Men Mirobod tumanidan Nodir bo'laman. Savolim bor edi Valijon akamga. Salomat bo'ling. Malika. Labay. Assalomu alaykum. Har bir ustoz o'zini shogirdiga bir marta bo'lsa ham qo'l ko'taradi, o'zingiz ham bilasiz-ku. Eslab olasizmi? Sizga ustozingiz birinchi marta qo'l ko'targanda qayerga kelgan? Ya'ni qayerga bo'lganda? Savolni qarang. Faqat uyalmasdan, tortinmasdan bemalol aytavering. Ochiq oydan aytavering, xo'pmi? Birinchi urganlarda oyoq tizzamga tekkan. Tizzamga tekkan. Chunki qo'llari bandida oyoq bilan tepganlar. Lekin ustozni urgani urashi, so'kkani so'kashi deydi. Haqiqatan. Qarang, ozg'inligimi ko'p yemaganim uchun ozg'inman. Mana qancha katyur yegan bo'lsalar, mana ko'rib turibsizlar, qancha san'at ham zo'r, chunki ko'z tegmasin. Chunki ustozlar baribir yomon bo'lsin demaydi. Yomon bo'lsin demaydi, yomon bo'lsin deb o'ylamaydi, yomon bo'lsin deb so'ylamaydi. Ustozning ta'limini hosili deydi. Hosili, haqiqatan. Mana ko'rib turibsizlar. Avval ularga rahmat. Ular bilan juda ko'p voqealar bo'lgan, hech esimdan chiqmaydi hali. Indiyski o'ynardim-da, indiyski hind nimasini o'ynardim, yigitini hali sahnada o'lyotadigan joyi bor, shuna o'lyotibmanda Mirzabek akamiz qo'shiq aytyaptilar. Deb hincha qo'shiq aytyaptilar. Endi shu payt bir mushuk devordan tushib yugurib kelib qo'ltig'imga kiribdi-da. Ey, shafyor nima qilishni bilmay xalq qiyqirib kulyapti. Borib mushukni olib ketib turib, shafyor ham qiziqchi bo'lib ketdi. Unda mikrofonga kelib, mushuk ham o'likka keladi deydi.
Hayır, ye ana yana qo'ng'iroq. Assalomu alaykum, bolajon. Va alaykum assalom alaykum. Siz sportni karate turi bilan shug'ullanasiz. Men siz bilan ancha oldin uchrashgandim. Yoningizga nega 2 yosh yigit olib yurasiz? Deb savol berganda siz aytgandingiz, bular mening tilak xizmatchilarim degansiz. Nima siz taqibingizga bir o'zingiz basket olmaysizmi? Endi bilasiz. Yo'q. Men mana bir qaytmasam deyshatda ko'p joydaligi qaytmas video filmda o'ynaganimdan ko'p joyda Valijon qaytmas deb e'lon qilishadi. Bekorga emas. Haqiqatan qaytmaslik odatim bor. Birortasi bilan urushadigan bo'lsam, misol uchun, bitta ursa bo'ldi. Qaytib turmayman. Bosharjon qaytmas. Bosharjon qaytmas. Endi bu savolga javobga keladigan bo'lsak, hozir nima deydi, odat bo'lib qoldi-yu, haligi moda bo'lib qoldi-yu, telegranitil bilan yurish. O'zi zo'rqa yursa ham deb yursa ham yonida telegranitil yuribdi. Yaqinlashmanglar, kasali bor, yo'q bo'ladi, yo'q bo'ladi. Mana modadan qolmay deb chaqirtirgandim. Keyin ko'pchilik mana kichkina deb o'ylaydi, sal go'daliroq ko'rinadi deb chaqirtirgandim. Yana bir tomoni bor, xudoga shukr, endi raqiblar yo'q. Endi ular mendan raqiblarni mendan himoya qilib yursa kerak. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingiz bosing, o'zingiz bosing deb yurishga yuribdi. Rahmat. Shuning uchun ham mana biz Muzaffar ukam bilan birgalikda yuramiz. Qatga borsak ham, qayerga borsak, qayerdan kelsak birgalikda yuramiz. Hamisha, hamisha haqiqatan hatto bir kuni tush ko'rdim, tushimda ham ikkalaringizni bir ko'rdim-da. Yo'q. Qon bo'ling. Oldin achki ko'rdim. Keyin achkiga na yaxshiroq qarasam orqasidan ko'z ko'rindi. Keyin achkini pastrog'iga tushsam burun ko'rindi. Pastrog'iga tushsam kulib turgan og'iz ko'rindi. Demak bular kulgich ijodkorlari dedim. Qarang, shunda ham tanidim sizlarni. Rahmat, rahmat. O'shaning uchun chaqirdik-da biz ko'rsatdimiz. Chunki bilasizmi, tush ko'rishdan oldin men haligi kechqurun yotayotganda ertalab turishdan oldin haligi kiyimda shoshilib qolmaydi deb dazmol qiladigan odatim bor o'zim. Ayolimga aytmasdan bir ro'molchamni dazmol qilib shunda dazmolni ko'rdim. Unda ham sizlarni bir ko'rdim-da shu narsa tushimga kiribdi, qarang. Kuygan bajaramasmi? İlahim, ilahim, ijodingizlarga baraka bersin, ilahim. Dazmolni qo'ysa ham chiqoringlar. Rahmat. Valijon, mana bizani ko'rsatuvimizga kelgan mehmonlarimiz albatta o'zlarini latifalar bilan kelishadi. O'z muxlislariga o'zlarini ajoyib latifalar taqdim etib qo'yadi. Albatta. Shunday ekan, o'zingizni latifalaringiz bo'lsa, muxlislarga marhamat qiling. Bemalol taqdim qilishingiz mumkin. Xudo xolasa quruq kelmaganmiz. Marhamat, tomosha qilasiz, ko'rasiz, kulasiz degan umiddamiz. Kechirasiz. Men sizni boshqatdan haligi operatsiya qilishim kerak. Nima qilishim? Haligi yana qorningizni ochib, boshqatdan ko'rishim kerak. Endi bilasizmi, xayol parishonlik. Operatsiya qilayotgan paytimda sizni qo'lqopim qop ketibdi. Qo'lqop qop ketibdi o'sha yerda. Yangimi-da? Pulini beray, boshqa sotib ola qoling. Kecha biroz charchadim. Ko'rinib turibdi, ko'rinib turibdi. Ko'p bo'ldi. Burunni operatsiya qilaman deb oxirgi ukolga spirt yetmay qoldi. Doimgidek. Bugun kasal ko'p. Ko'p. Rosa kelishdi. Ano og'ri keldi, ko'rdingmi? Ko'rdim. Ota-onasi bilan. O'sha. Nima qilamiz? Davolashga kirishamizmi? Yoki yashaversinmi? Nima degani bu? Davolaymiz, vazifamiz, davolaymiz. Darrov davolaymiz. Yashagani yaxshi edi. Rahmat. Yaşı. Latife rahmat. Rahmat. Oy. Güzel. Endi latife ettim de ben. Hemen kelle koyuverken size. Peki yaşı çıktı Valijon. Rahmat. Bana bu kulislerizden mazak kılıç diye umuttamız. Valijon. Doğrusunu etsek.
ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Yetib qoldi. Bo'ldi. Sal chetroq o'tib tursangiz, men bir chiroyli qilib xayrlashib olsam, nima deysiz? Yo, kechirasiz, endi. Shu joyni menga qo'yib beringlar. Men xayrlashib, chiroyli xayrlashaman, ma'nali qilib xayrlashaman. To'g'risida. O'ylanglar, nima deyapsizlar? O'ylanglar, men xayrlashaman. Men xayrlashaman. Yo, kechirasiz. Mehmonman, mehmonda xizmat qildirdinglar. Endi mehmon oldin ketadigan tomonlari bo'ladi. Vaqtimga qarab chaqirgansiz. Shoshmanglar. Bir marta ko'ngli ketdi, dir ketdi, xayrlashaylik. Yo'q, yo'q, yo'q. Gap bo'yda emas, gap bo'yda bo'ladigan bo'lsa, men umuman xayrlashmasligim kerak. U boshqa ko'rsatuvlarda u mehmon xayrlashadi. Shuncha xizmat qildirdinglar, bir marta xayrlashay. Jahlimni chiqarmang, bir marta xayrlashib olay. Men qarang, nima u bayram sonida nima? Endi janjal bilan xayrlashimiz kerakmi endi? Kelinglik, kulishib xayrlashaylik. Ha, kulishib. Janjal qilaylik. Men ham chiqaman. Oldinsa bilan xayrlashib olaylik. Bo'lmasam, aka, bunaqa gapdi. Keling, o'zi uchun mezmoncha xayrlashadi-yu. Endi mehmon xayrlashibera qolsin. Albatta. Avvalo hurmat qilganinglar uchun rahmat. Umringlar uzoq bo'lsin. Bir niyatimiz bor siz, aziz muxlis larimizga. Dunyo ishlaridan yig'lamangiz siz. Har bir tosh yo'lidan yurib o'tingiz. Ming chiranib yig'latishga urinsalar ham, dunyo ishlaridan kulib o'tingiz. Ilohim, hamisha birgalikda kulib yurish nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Hayr.